Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Biologiya kimyo 4-chi variantdan 27-chi variantni test tahlilini tanishamiz. Kayra va Triton embrion rivojlanish davriga xos ma'lumotlarni aniqlang. Kayra qush, Triton suvda qurdashuvchi. Demak, urug'lanish ichki bu Kayraga tegishli. Gastrulyatsiya blastul bilan qat-qat joylashish suvga amalga oshadi, Kayraga tegishli. Kimyotik va tibbiy bo'linishdan so'ng 3-2 ta blastul mulosa bo'ladi. Blastul ham bo'ladi. Demak, meridian, meridian, ekvator, meridian, ekvator. Birinchi meridiandan keyin 2, keyin 4, 8, 16. 32 kelasiga to'g'ri urug'lanish tashqi. Demak, bu tritonga tegishli ekan. 3 marta meridian bo'lishdan so'ng 8 ta hujayra hosil bo'ladi. Bu xato. 3 ta meridiandan keyin 16 bo'ladi. Maydalanish blastul hosil bo'lishini to'planamiz. Bu ham kelasiga tegishli. Demak, 1, 2, 3, 6. Ajoyib ketyapti. 1, 2, 3, 6. Demak, bizda 5 umuman xato bo'ldi. Demak, 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 6. Demak, 1 mana B da o'tib qolmoqda. Bu xato. A da bo'lishi kerak. Demak, A da 1, 2, B da 3, 6 to'g'ri. Javob. Bobobga mos kelmaydigan ma'lumot keltirgan jonlarni aniqla. Bobob gulxayrdoshlar oilasiga mansub. Umrboqiy daraxt, oddiy barkga ega to'g'ri. Gulkozchi barglari qo'shilgan. Urchi cheksiz to'g'ri. Changchilar 5 ta emas, cheksiz. Gullar ayrim jinsli emas, 2 jinsli. Demak, javob C. Qizil daraxtdan bir beri biltirgan gullar to'g'ri, bu to'g'ri bo'ladi. Demak, funariya va zuhra asosining sporlarga yetiladigan organ. Ikkalasida ham sporangiyada yetiladi. Istamay vosiladigan to'g'ri va qiyshiq gulli o'simliklarni aniqlang deyilmoqda. Demak, bu C javobda bo'ladi. Tirnoq gul, bo'ymadiron to'g'ri gul, pistaneva. Bo'taköz bilan maqsar esa qiyshiq bo'ladi, pistaneva. Demak, javob C. Demak, naysimon gul to'g'ri gul bo'ladi. Bronkasimon yoki tilsimon bo'lsa qiyshiq bo'ladi. 5-chi sonli daraja jihatidan namatagida osil bo'lgan spermiylarning 30% urug'lantirishda ishtirok etdi. Shu o'simlikda 1080 ta urug' osil bo'lgan bo'lsa, jami mikrosporlarning osil bo'lishda ishtirok etgan boshlang'ich diploid hujayralar sonini aniqlang. Demak, 1080 ta urug' hosil bo'lishi uchun 1080 ta mikrospora qatnashgan. Demak, 1080 ta mikrosporadan har birida 2 ta sperma bo'ladi, ya'ni 2160 ta bo'ladi. Demak, yozib olamiz. Demak, 1080 ta urug' uchun 1080 ta mikrospora bo'lgan, bu 300%. Demak, 1080 ta 300% bo'lsa, 100% qancha deymiz? Bu 3600 bo'ldi. Demak, bitta mikrosporlar hosil bo'lishligi bitta mikrosporatsitdan, ya'ni diploid bilan mikrosporatsitdan 4 ta gaploid to'plamli mikrospora hosil bo'ladi. Demak, bizda mikrosporlar soni 3600 ta bo'lmoqda. Demak, endi bizda so'ramoqda boshlang'ich diploid hujayralar soni. Boshlang'ich diploid, demak, mana mikrosporatsit. Demak, bittasidan 4 ta hosil bo'lgan bo'lsa, 36 tasi nechtadan hosil bo'lgan? Demak, 3600 ni bo'lamiz 4 ga, demak 9, bu bo'ladi bizga 900. Demak, boshlang'ich diploid hujayralar soni 900 ta ekan. Quyidagi jadvalga mos keluvchi javobni aniqlang. Olim nomi qo'llagan usul olganlar Ibrohim Abdurahmonov. Demak, bizda C javobga to'g'ri kelmoqda. B da porloq. Demak, Ibrohim Abdurahmonov olgan porloq lavi. Ginnakov usulida. Demak, to'g'ri C da. Doston Jalilov sun'iy mutagenez to'g'ri. Yusin Abidjon Mirziyoyev. Yesi bu D javobda ekan. Abidjon Mirziyoyev Toshkent. Bu xato bo'ladi. Doston Jalilov Abidjon Mirziyoyevlar sun'iy mutagenez usuli bo'ladi. Demak, bizda javob C. Sochga nisbatan 50 marta ingichka bo'lgan qon tomiri haqida to'g'ri ma'lumot aniqlang. Birlashtirib arteriya qon tomirini hisoblaydi. Arteriya emas, vena hisoblaydi. Tashqi devor epitelga bunday bo'ladi. Tashqi ichki devor bo'lmaydi, o'zi bir qavat. Qon bosimi eng past bo'ladi, eng past bu koval vena bo'ladi. Demak, maksimal bosim 1.5 santimetr sovuqligiga teng. Demak, 15 mm deyilgan. Santimetrda 1.5 santimetr bo'ladi. Demak, javob D. Odam organizmida resessiv mutatsiyalarni aniqlang deyilmoqda. Demak, tug'ma karlik bo'ladi. Sersesi terner bu.
sinanadigan kasallik emas, bu xromosoma kasalligi chiqib ketadi. Uch keyin bu yerda yana dominant o'g'ilda braxidaktiliya bor, polidaktiliya bor. 4-7 chiqib ketar ekan. 1-5-5 shizofreniya. Demak to'g'ri javob D. Oddiy amyobaning ich ubrug' amyobasidan farq qiluvchi belgilarini aniqlang deyilmoqda. Demak birinchisi erkin yashaydi to'g'ri. Parazit emas, parazit ich ubrug' bo'ladi. Keyingisi uch qisqaruvchi vakulaga ega to'g'ri. Ich ubrug' ya'ni parazit va dengizda yashovchilarda bo'lmaydi. Yashash muhiti bo'ladi. Demak gitrotrof bo'lishligi bu farq emas. Javob A ekan. Bir kunlik iste'mol qilingan oziq-ovqatning organizmda ishlatilishi quyidagicha. Oqsil 100 gram 40%, anabolizmda 60%, demak katabolizm parchalanish, anabolizm sintezlanish. Yog' 100 gram, demak barchasi katabolizmda. Uglevod 500 gram, demak 60% katabolizm, 30% esa anabolizmda bo'ladi. Unda oqsil va uglevodda oshirilgan energiya jami nisbatan oshirilgan energiyaning necha foizini tashkil etadi? Demak 100 gram bo'ladigan bo'lsa bu 40 bo'ladi. 40ni ko'paytiramiz 4/1 ga. Ikkinchisi yog' bo'ladigan bo'lsa 100 gram hammasi katabolizmda, ko'paytiramiz 9/3 ga. 500 gram bo'ladigan bo'lsa 60%. Demak 60% 300 gram. 2 gram ko'paytiramiz 4/1 ga. Hisoblab olamiz ularni. Demak yozib oldik. 40 gram oqsil 4/1 ga ko'paytiradigan bo'lsa kilokaloriya 164 bo'ldi. 100 gram yog' 970 kilokaloriya, 300 gram uglevod 4/1 ga ko'paytirsak 1230 bo'ldi. Endi bizda aytilmoqdaki oqsil va uglevoddan olingan energiya. Demak oqsildan 1230, uglevoddan 164 qo'shsak 1394. Shu energiya jami dissimilyatsiyadan olingan energiya necha foizi? Jami dissimilyatsiyadan chiqqan uchalasidan 2324. Demak buni 100% deydigan bo'lsak 1394'ten kanca? Şu bunu sormasak bu 59 butun 9'ya doğru gelmekte demek. Yolumuz yakıtta buladığını bilsek 60. Demek 60 faizini oksila gülerden teşkil etmeye inerge masraflar iken. Ümür insan azıq zancırda 1, 2, 3, 4 rakamlarla xas üçüncü organizmlarını anıqlayın gelmekte. Demek demak ajolda birinchisida yirtqich deylik, bir tulki, ikki, bu ikki ham demak albatta yirtqich organizm bo'ladi. Ulkan yirtqich bular o'rtasida o'lja yirtqichni munosabati yo'q. Demak bu xato bo'lmoqda. Keyingisi hamxo'rak. Hamxo'rak bo'lsa tulki bilan bir xil darajada bo'ladigani hamxo'rak. Yenot, qo'ng'iroq, to'p, arslon. Demak hamxo'rak bo'lmaydi. Demak bu qanaqadir bir o'zaro salbiy ya'ni konkurensiya, raqobat yoki o'sha antagonistik munosabatga to'g'ri keladi tulki va ya'ni o'sha tulkida 1 va 2 holati. Konkurensiya bo'ladi. 2da bo'ri, 3da quyon, 4 boyqush, 1da antagonistik munosabat, 2da qoplon. Demak bug'i bilan oziqlanadi. Xo'sh, quyon sichqon bilan oziqlanadi. Ikkinchisi tasqara. Tasqara ham olmaxon sichqon bilan oziqlanadi. Demak D javobda yaqin kelmoqda. Antagonistik ya'ni salbiy munosabat bor. Birda tulki va ikki ya'ni qoplon o'rtasida. Uch sichqon bo'ladigan bo'lsa tulki oziqlanadi. To'rt tasqara degan bo'lsa tasqara oziqlanadi. Va ikki qoplon ham oziqlanadi. To'g'ri. To'rtinchi tasqara olmaxon bilan ham. 3 va 3 sichqon bilan oziqlanishi mumkin. Javob D'ga yaqin kelmoqda. Javob D. Quyida berilgan rasmda 1-2 raqamda ko'rsatilgan mutavarraq tuzilmalardan o'zining organlarini aniqlang. Demak, ektoderma, mezoderma. Birinchisida tirnoqlar bo'ladi, sezgi organlar bo'ladi. AB bo'ladi birda. Yana birda AB, keyingisida qon, limfa, muskul, CD. Sizda Y bo'lar ekan, demak javob A'da to'g'ri kelmoqda. Qon aylanishtirmasi dastlab paydo bo'lgan organizmlar ne istimasi qanday tibda bo'ladi? Demak qon aylanishtirmasi bu xalqali chorchaynarda paydo bo'lgan
ularda mestemat zanjir tipida bo'ladi. Chala o'zgarishni rivojlantirgan turkumlarni aniqlang. Bu qandala va termitlar. Postmineral davr to'g'ri rivojlanishi bilan amalga oshuvchi umurtqasiz organizmlarni aniqlang. Demak, belyan kakapalak, o'rgimchak, qoramol tasmasi, so'rak, dreysina, sariqchinak, assidiya. Umurtqasiz emas, qoraqurt, langust, mangust. Umurtqasiz emas, kana, falangi, agama. Hamilyon bular ham umurtqali. 7 o'n, 13 o'n, 4. 7 o'n, 13 o'n, 4 ekan. Demak, ikkita javob bo'lmoqda. 2. Butli o'rgimchak. Demak, to'g'ri rivojlanishi bo'ladi 2-da. 6. Sariqchinakda ham to'g'ri. 8. Qoraqurtda to'g'ri. Demak, 11. Kanada metamorfoz bo'ladi. 12. Falangada metamorfoz bo'lmaydi. Demak, javob D. Noma'lum genotip organizmi o'zlashtirish natijasida birinchi avlodda 729 xil genotipik sinf hosil bo'lgan bo'lsa, fenotipik sinflar sonini aniqlang. Demak, bu 64 ga to'g'ri keladi. Demak, oldingi variantlarimizda takrorlangan savol. Odam organizmida yeast sekretsiya bezlari ishlab chiqargan biolog formulada ularning xususiyatlarini yuklab ko'rsating. Parad gormon, estrogen, adrenalin. Yurak usti bezining miya qavatini ajraladi. Adrenalin organizmda pigment almashinuvini boshqarishda ishtirok etadi. Demak, pigment almashinuvi boshqaradigan gormon yo'q yerda melatonin bo'ladi. Epifiz bezi ishlab chiqaradi. Demak, bu yerda epifiz ishlab chiqaradigan gormon yo'q. B, C xato bo'lmoqda o'zi. B va C'lar xato bo'lmoqda. Demak, ikkita javob bo'ldi. Jinsiy bezlar funksiyasini pasaytiradi. Demak, jinsiy bezlar funksiyasini pasaytiradigan gormon ham yo'q ekan bu yerda. Demak, V javob bo'lmoqda. Tekshiramiz. Birda F. Demak, parad gormon. Bu qalqon oldi bezdan chiqadi. Kalsiy fosfor almashinuvini boshqarishda to'g'ri. 2-da E. Estrogen ayollar jinsiy bezlar funksiyasini kuchaytiradi to'g'ri. Adrenalin demak buyrak usti bezining miya qavatidan javob va to'g'ri ekan. Quyidagi tushunchalantirilgan turli darajalarga mos ravishda to'g'ri kelmaganligida joylashtiring. Konvensionalizm o'ltirilish, epiteliy, ozod migratsiyasi, mitoz, inversiya, genofond. Demak bu yerda eng kichigi molekula bo'ladigan bo'lsa shu molekula tuzilma hujayra deb oladigan bo'lsak eng kichik inversiyada to'g'ri keladi. Demak xromosomani bir olishi hujayra darajasida mitoz eng kichik epiteliy to'qima to'g'ri. Keyin ontogenez shaxsiy rivojlanish organizm to'g'ri. 7 genofond populyatsiyada genlar yangi populyatsiya bo'ladi to'g'ri. Shu bir kommensalizm o'zaro munosabat belgisi to'g'ri keladi. O'zaro o'rtasidagi munosabat va to'rt azot migratsiyasi bu biosfera. Demak javob A'ga to'g'ri kelmoqda. Umurtqali umurtqasi ayollar qonida transport funksiyasini qaysi oqsillar bajaradi? Demak umurtqalilarda gemoglobin, demak A'da gemoglobin, B'da gemoglobin emas, A'da gemoglobin. A'da gemosiyanin emas. A'da gemoglobin, umurtqasilarda esa gemosiyanin. Demak javob V bo'lar ekan. Ildiz haqida noto'g'ri ma'lumot belgilang. Ildizning shimuvchi qismi yangi ildiz tugchalari shakllanadi. Demak bu to'g'ri. Barcha gul o'simliklarda urug'dan dastlab asosini shakllanadi bu to'g'ri. Kartoshkaning qo'shimcha ildizi yon ildizdan hisoblanadi. Demak teskarisi bo'ladi kartoshkaning. Shu yon ildizi qo'shimcha ildizdan bo'lishi kerak. Javob C. Ko'z hujayralari tirik bu to'g'ri. Yashil xalqon hujayrasining qaysi tuzilmasi nukleik kislotaga ega? Ribosomada bo'ladi. Chunki ribosoma oqsil va nukleiklardan iborat tarkibi. Yadro bo'lmaydi, mitoxondriya bo'lmaydi, xloroplast bo'lmaydi. Yadrocha bo'lmaydi, plazmid bo'ladi. Hujayra markazi bo'lmaydi, demak 1-6 javob D. 22-chi savol, birikkan mustaqil odamdan aslanishni o'tadigan belgilar turg'izilgan javobni aniqlang. Odamda gemofiliya kasalligi va rang ajrata olmaslik. Demak gemofiliya va daltonizm deyilmoqda. X xromosomani birikkan odamda o'tadi. Birikkan trozofila pashchasi tanasining kul rang rangi va qanot uzunligi. Demak bu ham birikkan bo'ladi. Bug'doy donining pushti va qizil rangda. Bu birikmagan. Ya'ni mustaqil. Mehat donining sariq rangi va silliq shakli bu ham. Demak mustaqil taqsimlanadi. Demak A da 1 2, B da 3 4 javob.
Gidrostatik skelet mavjud organizmlar yurak haqida to'g'ri ma'lumotni ko'rsating. Demak, gidrostatik skelet bu to'krak chuvalchang va orqali chuvalchang. Ularda yurak rivojlanmagan. Nerv sistemasining filogenezi nechta bosqichga bo'linadi? Demak, nerv sistemasi filogenezi 4 ta bosqich. Persimmon diffuz, stvol, zanjirsimon va nerv nayi. Quyida trosil bo'lishida bir necha tur sxema ko'rinishida berilgan. Demak, bunga ko'ra birinchisi demak, A turdan yangi B, C, D turlarining paydo bo'lishi. Demak, bu filet yo'nalishidagi tur paydo bo'lishi. A, B dan A, B, D ning paydo bo'lishi. Ya'ni bu ikkita organizm qatnashmoqda. Bu durag'aylash. A turdan A, B, D turlarga ajralib ketmoqda. Bu divergensiya. Demak, filetik durag'aylash divergensiya bo'lar ekan. Demak, birinchisi filetik bo'lishligi kerak. Keyin durag'aylash divergensiya. Demak, javob C ekan. Ikki organizm genotipi bir xil bo'lib, quyidagi ko'rinishga ega. Agar 1 va 5-chi alternativ belgilar chala, qolgan alternativ belgilar esa to'liq dominant yasinash xarakteriga ega bo'lsa, ushbu organizmlar o'zaro chalishishdan hosil bo'lgan fenotipik va genotipik sinflar sonini aniqlang deyilmoqda. Demak, raqamlab chiqamiz. 1, 2, 3, 4, 5. Endi agar 1 va 5 alternativ belgilar chala bo'lsa, demak 1 bilan 5 chala bo'lsa, organizm chalishishdan hosil bo'lgan fenotipik genotipik sinflar soni. Demak, genotipik sinflar sonida har bitta gitero uchun 3tadan organizm hosil bo'lishini inobatga olamiz. Shuning uchun 3ga ko'paytirib ketamiz. 3x3 demak 9 bo'ladi. 9x3 22, 22x3 81, 81x3 2x3. Demak 2x3ga teng bo'ladi. Bu genotipik. Endi fenotip bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, agar chala bo'lmasdan to'liq yasinashimiz 2. 2 bo'ladi. Agar chala yasinalishi deyilsa 3 hisoblanadi. Demak, bu yerda 1 va 5 da 3 deyilmoqda. Demak, birinchisi 3, 3 ikkinchisi 2, 3 kerak 2 6, 6 kerak 2. Demak, 12, 12 kerak 2 24 bo'ladi va oxirgisi 5-inchisi ham 3 deyildi. 24 3 ga bo'lsa 72. Demak, fenotipiki 72 bo'lar ekan. Yo'q, quyida berilganlardan to'g'ri fikrlarni aniqlang. Somatik hujayra mitoz siklida S davrida DNG miqdori 2 hissa ortadi. To'g'ri ekan bir. Va ikkinchisi, somatik hujayra meyoz siklining anafaza 2 bosqichida hujayrada xromosom soni 2 hissa ortadi. Somatik hujayrada meyoz bo'lmaydi. Ikkinchisi, meyozning anafaza 1 bosqichida xromosomlar 1 DNKli holatda bo'ladi. Meyozning anafaza 1 bosqichida xromosomlar 1 DNKli emas, 2 DNKli chunki bu paytda 2 teres. Denkali bo'ladi. Xato ekan. Demak, 3 xato bo'ldi. 2 xato bo'ldi bizda. Somatik hujayra mitoz siklining postsintetik davrida xromosoma DNK 1-2 nisbatda bo'ladi. Postsintetik davr G2 bo'ladi. G2 davrida xromosoma 2N4S. To'g'ri. Demak, javob C. Yoshi 20 dan oshgan sog'lom yigitning og'iz bo'shlig'ida 24 xil ABCD tishlari mavjud bo'lib, quyidagi ma'lumotlar asosida A va B tishlarini aniqlang. B taqsim C demak 0.5 ga. Demak B taqsim C 0.5 bo'ladigan bo'lsa, shu yerda og'iz bo'shlig'ida qoziq tishlari soni bor 4 ta, kurak tishlari bor 8, kichik oziq 8 va katta oziq 12 bor. Demak bu yerda B taqsim C 0.5 da bo'lsa, demak bu B o'z-o'zidan bilamizki qoziq tishga to'g'ri keladi. Demak bu B harfiga to'g'ri kelmoqda. Shunda C yo kurak yoki kichik oziq bo'ladi. Endi A C qo'shilgan va bo'linganda B D qo'shilganda natijasi 1 ga teng bo'lmoqda. Demak B bizda ma'lum, bu 4, ya'ni qoziq tish. Mana shu ikki tomonni teng bo'lish kerak. Shunda o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, D bu katta oziq bo'ladi, ya'ni 12 bo'ladi. Shunda 4ga 2 16 bo'lib qoladi. Shunda A va C lar kurak va kichik oziq bo'ladi. Ular ham 16 bo'lib bo'linganda 1 ga teng bo'ladi. Demak, A katta oziq deyilmoqda, bu xato. A javobda A kurak tish bo'lishi mumkin, to'g'ri. B da katta oziq. B katta oziq emas, oziq.
C javobda akurat tish to'g'ri to'g'ri bo'lishi mumkin. B da esa qoziq tish to'g'ri. Demak javob C. A kichik oziq tish to'g'ri. B katta oziq emas. B oziq bo'ladi. Murakkab tuzilishdan oddiy tuzilishga o'tish va bir ajdodda tarqalgan yillarda bilan bir bilan farqlanish qanday nomlanadi? Murakkab tuzilishdan oddiy tuzilishga o'tish bu umumiy degeneratsiya bo'ladi va bir ajdodda tarqalgan organizmlarda bilan bir bilan farqlanish bu belgisi. Javob C. Odamda qonning yo'nalishi to'g'ri ko'rsatgan javobni aniqlang. Qonning yo'nalishi bo'lmachalar qisqarganda tabaqali klapanlar ochiladi va qon qorinchalarga yetadi. Mana shu to'g'ri ekan. Javobi qorinchalar qisqarganda tabaqali klapanlar ochilmaydi, bu yopiq bo'ladi, yarim osmon ochiladi. Bo'lmacha qisqarganda yarim osmon klapanlar ochiladi. Yo'q, yarim osmonlar yopiq bo'ladi. Qorincha qisqarganda tabaqali klapanlar ochiladi. Qorincha qisqarganda yarim osmon ochilishi kerak. Xato. Mana javob A bo'ldi.